Yangi uyingizga lafera berib yubordilar, Dila xonim. Voy, Dila, voy, Turkiyada bo'lib turib, e'tibor bilan, mana asalim, go'zalim. Ilohim, shunaqa siylabsiz, sog'ali jo'natibsiz. Allohim sizni bundan ham zo'rlari bilan siylasin, ziyoda qilsin. Hurmat uchun, e'tibor uchun rahmat. Ichini haloj. Mana o'rtoqlar, hammaga assalomu alaykum. 2 kundan buyon mehmonchilarimizni esalomon kutib oldik. Barcha do'konlarimga, yaqinlarimga, gapdoshlarimga o'z minnatdorchiligimni bildiraman, kollegalarimga, opalarimga. Mana 2 kun davomida kelib, xursandchilik kunlarimizda birga bo'lganingiz uchun kattakon rahmat. O'zimni xo'jayinimni nomlaridan rahmatlar aytaman. Sog' bo'linglar, hammamizga shunaqangi xursandchilik kunlar nasib qilsin. Albatta, Nigora Zabirovaga ham kattakon rahmat. Chiroyli dasturxon uchun. Sog' bo'linglar, yana ko'rishamiz.